Pam pam. Yo, barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Niko. Do'stlar, просто так kompyuterimda videoni qilib o'tirganim Minecraftda mana o'zim ham qilib oldim. Kakras endi bo'lsa men ko'chani aylanib chiqaman. Huy, juda ham ajoyib havo, lekin men juda och qolyapman-da. Ozgina ichdan olganga qornim to'yar. Mana Новый адреналин со вкусом манго. Попробуй на видку. Voy, yeb oldim. Endi ko'chaga chiqman. Mana ozgina bak bo'lyapti-da. Bakmi bu? Ozgina bak bo'lyapti-da. Minecraft'imda uy, bakka qaranglar. Bunaqa bakni lekin ko'rmagansizlar. Voy, buna uy. Qanaqa bak bo'ldi bu? Minecraftda ham shunaqa bak bo'ladimi ekan? Yo, mana bularni bunaqa tekshirib chiqish kerak. Bunaqa bakni birinchi marta ko'rishim. Mer. Ha, nima deysan? O'zim bo'lyapti-da. Ha, nima deysan? Anu bakni ko'rdingizmi? Ha, bakni. Minecraftda yomon tasodif bo'ladigan narsa. Ha, ko'ryapman. Ana unaqa qora narsalar. Mayli. Do'stlar, hammaga xayr. Juda ham video qisqa bo'ldi. Shuning uchun men sizlarga mana shu Minecraftda bo'layotgan bakni ko'rsatdim. Xayr do'stlar.